Hindiston deganda hammaning ko'z oldiga afsonaviy bir mamlakat kelsa kerak. Ayniqsa Sovet davri insonlari zehnida Hindiston kinolari bilan katta ijobiy ta'sir qoldirgan. Shu bois Hindistonni bir borib ko'rsam degan xayolni surmagan odam qiyin topilsa kerak. 2010-yili dekabr. Mahalliy tur operatorlar asosan Dubay bilan Turkiyaga ishlayotgan paytlar. Hindistonga to'g'ridan reyslar endi yo'lga qo'yila boshlagan Qozog'istondamiz. Firmamizda birga ishlaydigan turk og'ayinlarimiz Istanbuldan bir necha firma Hindistonga turist eltmoqda deb qoldi. Surishtirib bittasini topdik. Irfan Turizm naq yangi yil arafasida safar uyushtirayotgan ekan. Vaqti bizga ham juda munosib kelardi. Chunki u paytlar 5-6 kun ta'til. Uyda yotib dam olish mumkin-ku demang, mumkin emas. Yangi yil bahona aksariyat ichib olib archa bilan xristian bayramini nishonlaydigan, ichmaganlari paqapaq qilib ertalabgacha hammaga zulm qilib chiqadigan zulmatli kunlarda boshqa diyorga bosh olib ketish, sayohat qilish ayni muddaoda. Irfan Turizmning safar kunlari 25-dekabrdan 2-yanvargacha edi. Ular asosiy guruhni Istanbuldan olib keladi. Biz esa Olmaotadan borib, oyning 25-ida ertalab Dehlida ularga qo'shiladigan bo'ldik. Endi o'sha kungi avia reyslarni izlay boshladik. Shu kunga topilmadi. 2 kun avval uchadigan samolyotga bilet oldik. Qozog'istonlik 8 kishi, Turkiyalik 5 kishi, hammasi bo'lib 13 odam Olmaotadan boradigan bo'ldik. Shunday qilib 22-dekabr 2010-yili Olmaotadan kunduz soat 4larda Dehli sari parvoz qildik. Yo'lda asosiy guruhdan avval borib bir kunni bekor o'tkazmaylik deb o'zimizcha rejalar tuza boshladik. Turizm marshutiga kirmagan biron joyga ham borib kelishni ko'zladik. Turkiyalik bir akamiz Hindistonning ulug' zotlaridan, balki islomni birinchilardan bo'lib u yoqlarga olib borgan bitta avliyo haqida gapirib qoldi. Gap Mo'iniddin Chashti hazratlari haqida edi. 1143-yili Eron tomonlarida tavallud qilib, 1236-yili Hind diyorining Ajmir shahrida vafot etgan ekan. Dehli xalqaro aeroportiga qosh qorayganda qo'ndik. Aeroportning ulkanligidan davlatning ulkanligi bilinib turardi. Yig'ishtirilib chiqqanimizda bizni Irfan Turizmning Hindistondagi vakili Ahmad Qurashiy birodarimiz kutib oldi. Ozmuncha turkcha ham bilar ekan. Unga mehmonxonaga bormaymiz, bizni Ajmirga olib borib kelsangiz deb iltimos qildik. Yarim soat, 1 soat kimlar bilandir ko'rishib, nihoyat xufton vaqtida kichikroq bir avtobus topib keldi. Biz ungacha aeroportda yuz qo'limizni yuvib, namozlarni o'qib, bu narsalardan tamaddi qilib oldik. Yarim kechaga yaqinlashganda avtobusimiz Dehlidan yo'lga tushdi. Qorong'ida shaharni ko'rib qolishga tirishyapmiz. Ko'chalar xuddi bozorday alg'ov-dalg'ov. Tun yarmi bo'lganiga qaramay havo tund. Shaharni qo'lansa iz qoplagan. Ko'chalar shovqin-suron, gavjum. Shahardan chiqib olsak sal toza havo yutardik deb qo'yamiz. Bir soatlarda shahardan chiqdik deyishdi. Lekin hali ham yo'llar tirband. Avtobusning o'rindiqlari qattiq, ortga yotmaydi. Bitta derazasi ham ochilmaydi. Lyukni och deb zo'rg'a tushuntirdik. Ochtirganimizga ham pushaymon bo'ldik. Qo'lansa hid avtobus ichini to'ldirdi. Yetmaganday shovqin-suron yanada kuchaydi. Shofyor qurmagur har minutda signal bosadi. Nima balo, bularni vositalarida gaz pedali signal klaksonida joylashganmi deb o'tiribmiz. Ahmad Qurashiyga aytib,
lyukni yoptirib, sassiq hidni nafas yo'llarimiz orqali filtrlab salon isiga ko'nikishga urinyapmiz. Shofyorimiz har daqiqada bip bap qilib avtobusni baqirtirib ketyapti. Bir umr haydovchilik qilsangiz ham mana shu 1 soatda bizning shofyor bosganchalik signalga bosmasangiz kerak. Unga trassadagi barcha mashinalar jo'r bo'lganiga o'ylasizmi? Yana trassada faqat yuk mashinalari bilan og'ir texnika. Ularning signali ham qorong'u tunni boshiga ko'tarib bovillaydi. Ahyon-ahyonda g'izillab o'tadigan yengil transport ham signal bosishda hech kimdan qolib ketmaslikka tirishyapti. 1 soatdan beri xuddi qishloqqa kelin olib borayotganday trassani boshimizga ko'tarib ketayotganimizdan na ko'zga uyqu kiradi, na yoningizdagi odamga ovozingiz eshitiladi. Axiri chidamay so'radik, bu nima o'zi? Hadeb signal bosavermay tinch haydasa bo'lmaydimi? Olgan javobimizdan hayratga tushdik. Bu yerda transportlarning yon oynalariga qarash odat emas ekan. Hamma bir-biriga signal orqali kelayotganini bildirib turishi kerak ekan. Yana shaharlar orasi trassalar yuk mashinalariga faqat kechasi soat 12 dan ertalabki 9 largacha ochiq ekan. Bu ertalabgacha signal navolarini tinglab borishga majburmiz degani. Deyarli barcha vositalarning orqasiga horn please okay, ya'ni signal bos, xo'pmi deb yozilganini ko'rgach, damimiz ichimizga tushib ketdi. Ustiga ustak eng yuqori tezlik soatiga 70-80 km. Bop, bip qilib ancha yurdik. Uyqu qistaganidan bora-bora signal shovqiniga ham e'tibor bermay qo'yib ko'zlar ilina boshladi. O'rindiqlarda qaqqayib o'tiraverib belimiz qotib qoldi. Kechasi salonda harorat ham ancha pasayib ajab tovur sovqotdik. Yarim tunda Jaipur degan bir shahar ichidan o'tdik. Bitta choyxonami, to'yxonami bilib bo'lmaydigan, lekin tashqarisi rangli chiroqlar bilan bezatilgan bino oldida to'xtadik. Yarim kechasi 3-4 ta hind nog'ora davullarni chalib o'ynab qo'yadi. Havo nisbatan tozaroq, lekin hali ham tuman qoplaganday. Ochiq osmon nari tursin, shaharni 300 metrdan nariyog'ini chiroq yorug'ida ham ko'rib bo'lmaydi. 5-10 daqiqa oyoq bellarni yozib olib yana yo'lga tushdik. Ahmad Qurashiyga Bomdodga biron masjidi bor joyga to'xtatishini iltimos qildik. Hamma 1-2 soatday uxlab olgan bo'lsa kerak. Tongga yaqin sovuqdan hojat ham qistaganidan shofyorga masjidi bor joyda to'xtang deb javray boshladik. U esa ana kep qoldik, hozir oldimizdan chiqadi deb yana 50 kilometrlarcha yurib, oxirida qishloqmi, shaharmi noma'lum bitta aholi punktiga kirdi. Atrof qop-qorong'i. Avtobus bir ko'chaga kirib 200 metrlarcha naridagi bitta masjidsimon binoga farlarini tushirib, mana shu yer deb to'xtadi. Hayriyat deb sakrab pastga tushishimiz bilan yana qo'lansa hid gup etib dimog'imizga urildi. Mayli, tezda tahorat olib namoz o'qib olaylik deb masjid tomon chopdik. Qorong'u ko'chada qoqilib, sirpanib qulaydigan nima topilsa, hammasi betartib ag'nab yotibdi. Har joyda kechasi yoqilgan gulxanlardan tutun osmonga ko'tarilyapti. Ko'chaning ikki tomonida bir narsalar uyum bo'lib yotibdi. Yonidan o'tayotganimizda qimirlashlaridan g'ujanak bo'lib yotgan odamlar ekanligini ko'rib tezroq yura boshladik. Qop-qorong'i zimiston masjidda bir ikkita odamni uchratib salom berib tualet, tahorat, vudu, istinjo, abdast deb bilgan hamma so'zlarimizni ishlatib hojatxona so'radik. Bizga hojatxonaga o'xshash yonma-yon turgan ikkita hujra ko'rsatishdi. Bir qumg'on suv olib kirsak teshigi ko'rinmadi. Qorong'uda chiroq yoqsak teshigi yo'q. Istinjo qilinadigan joy ekan. Eshik o'rniga bo'sag'aga 2 qarich yetmaydigan brezent tutilgan.
Chiroq bilan kirib cho'nqaygan odamni tashqaridan ko'rmaslik uchun ko'r bo'lish kerak. Tomi ham yo'q. Yeri axlatdanmi, yomg'irdanmi loy. Biz-ku erkaklar bir nima qilarmiz, guruhimizda 2 ta ayol ham bor. Ularga qiyin bo'ldi. Kirishlari bilan chiqishlari bir bo'ldi. Boshqa bir chekkaroq joyda yaqinlari qurshab turib bir amallab tahorat oldirishdi. Biz ham haligi kulbada faqat tahorat qilib 3 tomoni ochiq yelviza g'irillab turgan masjidda o'zaro jamoat bilan dag'-dag' titrab namoz o'qib oldik. Yerlar yalang'och tosh zamin, na gilam bor, na jaynamoz. 4-5 ta mahalliy musulmon namoz o'qib bo'lishgan ekan. Bir sholcha ustida yonma-yon tikka turib olib bir narsalarni ovoz chiqarib o'qishyapti. Duomi, qasidami bilib bo'lmadi. Oralardan bittasi bizni ko'rib xursand bo'lganidan gaplashmoqchi bo'lyapti. Gapiga na biz tushunamiz, na u bizni tushunadi. Atrof yorishgan sayin ko'chalar, uylar, tevarak atrofning dahshati asta ko'zga tashlana boshladi. Sekin masjid tomon qarab qo'yaman. Uning hovlisi va ichi ham atrofdan qolishmaydi. Ish qilib imo ishora bilan uyiga chorladi. Masjidga qo'shni hovlida turar ekan. Tushunishimizcha imom ekan. Uyi 5-6 kvadratlik derazasi yo'q qorong'i bir xona. Yeri yalang'och tosh. Yerda bitta odamlik ko'rpacha, ustiga ko'rpa solingan. Kechirasiz, u ko'rpa to'shakni rangidan necha yillik ekanligi bilinmasa ham mendan keksa ekanligi ko'rinib turibdi. Hidiga chidab bo'lmayapti. Shu yerga o'tiringlar deb imo qilyapti. Hamma rahmat degancha ostonada turib qoldi. Men uyat bo'lmasin deb o'tirdim. Savqatib turganimni ko'rib, belimgacha ko'rpasiga o'rab qo'ydi. Hozirgina shu to'shakdan turib namozga chiqqani bilinib turibdi. Odob saqlab 1-2 daqiqa o'tirib hol ahvol so'rashgan bo'ldik. Oilasi, bolalari haqida so'radim. Albatta hamma gaplar imo ishora bilan ketyapti. Yegulik biron narsalar ham taklif qildi nazarimda. Yo'q-yo'qlab zo'rg'a qaytardik. Oxirida uyda hojatxona bor yo'qligini arang tushuntirdim. Yuring deb bir burchakdagi zinapoyaga boshladi. Yuqoriga chiqsam kulbasining tomi tekis. Burchakda kichikkina joyni eshikli tomli qilib tualet yasab qo'ygan ekan. Ichiga kirsam odatdagiday hojatxona. Suv krani ham bor. Kirib chiqib boshqalarga ham ko'rsatib chaqirdim. O'zimiz tashqariga chiqib mezbon bilan ko'cha darvozasi oldida tarzanchasiga gap olib berib turibmiz. Biz turgan devor tagidan har zamonda g'osh etib bir chelakday suv oqib chiqib darvoza tagidan ko'cha bo'ylab ariqda oqib ketyapti. Kun endi yorishayotgani uchun boshida e'tibor bermadim. Birozdan keyin bizning guruh birin-ketin kirib chiqayotgan hojatxonaning kanalizatsiyasi ekanligini fahmlaganimda hijolatdan qip-qizil bo'ldim. Imomni tirsagidan yengilgina ushlab sal nariga tortaman, u 1-2 qadam yuradi-yu to'xtaydi. O'zimcha har tomonni ko'rsatib, anavi nima, bu nima, bu yerda qancha muslim yashaydi, nima deb ataladi deganday kallamga kelgan hamma savollarni berib ko'ryapman. 10-15 qadam nariga borguncha agar to'g'ri tushungan bo'lsam, bu yerda musulmonlar 50 tacha oila, qolganlari hindulardan iboratligini, masjid to Boburshoh zamonida qurilganligini tushunganday bo'ldim. Xullas imom bilan xayrlashib shukriyalar aytib avtobus tomon ketdik. Bu yerda rahmat degani shukriya ekan. Avtobusga borguncha ko'rgan manzaramizdan kallamizdagi Hindiston degan o'lka 100 marta o'mbaloq oshgan bo'lsa kerak. Aslida ayb o'zimizda. Normal turist bormaydigan joylardan yana nima ham kutardik? Havo ancha yorishguncha shu ko'chada 20 daqiqalarday atrofni kuzatib, odamlarga razm solib yurdik.
Ular ham bizdan ko'z uzmaydi. Qayoqdan adashib kelib qolgan bular deb o'zaro gaplashayotgan bo'lsalar ajablanmayman. Xudo biladi, oxirgi 5-10 yilda bu yerlarga qadam ranjida qilgan birinchi ajnabiylar biz bo'lishimiz mumkin. Ortiqcha izohni hojati yo'q. Nihoyat avtobus qo'zg'aldi. Guruhimiz qayerga kelib qolganini va nimalarga duch kelganini hazm qila olmay karaxt edi. Ko'cha bo'ylab uylar tubidan oqayotgan ariqning aslida kanalizatsiya ekanini ham barchamiz tushunib yetganmiz. O'qchib o'zimizga kelishga urinyapmiz. Kimdir ko'ngil ayniganini ketkazish uchun limon odikoloni topib hidlayapti. Yaxshiyam nim qorong'uda kirib chiqib ulguribmiz. Nima edi bu ko'rgulik deb har kim o'zi guvoh bo'lgan manzara haqida gapirib, bir-birimizga olazarak qarab ketyapmiz. Country. Hello? Birozdan keyin sal o'zimizni o'nglab, hangomaga berildik. Ana senga Hindiston, ana senga Jimmy deb bir-birimizga kula boshladik. Hamma o'z xayolidagi Hindiston haqida gapirib, birinchi bekatdayoq qanday shokka tushganini aytib salonni kuldirib borardi. Aslida hamma davlatlarda mana shunday tashlandiq, ko'rimsiz, iflos joylar bor. Faqat ular turist boravermaydigan ichkarilarda joylashgani uchun bilinavermaydi. Bu yer ham aftidan shunaqa mintaqalardan. Shuning uchun qo'qqisdan kutilmagan narsalarga guvoh bo'lgandirmiz. Oldimizda hali yirik shahar Ajmir bor. U yerga borsak, bular unutilib ketar degan umiddamiz. Har qalay Rajiston viloyat markazi hisoblanar ekan. Hindiston bizni yana qaysi tomonlar bilan shokka tushirar ekan, ko'ramiz.